Alaykum akalarim, yaxshimisizlar? Haval M6 1.5 turbina, 147 ta ot kuchiga ega. Unga propan установка qilib berdik. Alex firmani Nano UBD. Rain итальянский. Полный комплект итальянский bo'lgan Nordic originali. Xo'p, bunga 63 talik balon bilan qo'yib berdik akamizga, o'ta скидка narxi. Akamiz xalq xizmat bergan, Bezat akaga qo'yib berdik. Ko'rganlar biladi, taniganlar. Xudo xohlasa, 15 300 kilometr yurgan mashina. Mana akamiz taniganlar bor. Xo'p, tayyorlanib, полный hamma yog'ini шумка qilib berdik. Armaturasi и Belarus 60 talik balon. Kimga shunaqangi sifatli xizmat kerak bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiraman. Andijonda va Toshkentda servislarimiz bor. Bezat aka, bu ikkinchi mashinangiz, aka. Assalomu alaykum barchaga. Mana haqiqatdan ikkinchi mashinamni ham olib keldim. Bemalol ishonsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, hali hech qachon hech qanaqa muammo bo'lmadi. Barchalarga tavsiya qilamiz. Metan, propan hammasi professional, o'zlarini ustalari. Xudo xohlasa, aka, rozi bo'ling, inshaalloh, xudo xohlasa, чётко qilib qilib berdik. Telefon nomerlarini qoldiraman, bemalol telefon qilib kelsanglar, mana shu tekshirib qo'yib beradi.